Orzu orzucha qolmaydi, yurak urib tursa bahs. Aka ukalar, Moskvadan Samarqandga xudo xolasa aka ukalar. Mana hammaga assalomu alaykum aka ukalar. Xudo xolasa Moskvadan Samarqandga ketayotgan Largusimiz aka ukalar. Kimda kim ketadigan bo'lsa, ishonchnomalarga qo'yib turamiz. Bemalol telefon qilib bog'lanaverasizlar aka ukalar. Orzu orzucha qolmaydi, yurak urib tursa bahs. Aka ukalar, Moskvadan Samarqandga xudo xolasa aka ukalar. Mana hozir keldi mashinamiz mana. Akalarimiz tushyapti, opamiz Petrga ketyapti aka ukalar. Kimda kim ketadigan bo'lsa, bemalol ishonchnomalarga ekran qo'yib qo'yamiz, telefon qilib bog'lanaverasizlar aka ukalar. Tanlovda adashmanglar. Sankt-Peterburg O'zbekiston, Moskva O'zbekiston yo'nalishi ketayotgan Larguslarimiz aka ukalar. Kimda kim ketadigan bo'lsa, bemalol ishonchnomalar qo'yamiz. Opa, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Nima deysiz bu vatandoshlarga? Nonlarni olib ketyapti opam mana. Yuzi chiqarmadim. Samarqand nonlarini olib ketyapti bizga bermadi opam. O'zbekistondan keldi. Aka ukalar, tanlovda adashmanglar. Bemalol telefon qilaverasizlar, yengil mashinalarimiz arzon narxda aka.